kesi, tarif tavsifinin yok nihayesi. Senge bağışlanur mukaddes koşuk, bu Özbek elinin öz matiyesi. Hurmatli mehmonlar, jajji bolajonlar. Mana bugun bizning Olot tumanidagi 8-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining Yangi O'zbekistonim nomli mustaqillik kuniga atab tayyorlagan konsert dasturi bayram tadbiri boshlanish arafasida barchangizga yaxshi kayfiyat, shirin orzularni, ajoyib tilaklarni tilagan holda bugungi tadbirimizni O'zbegim taronasini madh etuvchi ajoyib qo'shig'imiz bilan boshlaymiz. Qani bolajonlar, marhamat. Bolaning bo'lmasa, to'g'ri
bo'ladi. Rahmat bo'lajonlar. Ana endi ancha yillar davomida tashkilotimizga o'zining maslahatini, mehnatini ayamagan, aynan Xalifa mahallasining oqsoqoli, ajoyib bobojonimiz bir necha nabiralarini aynan bizni tashkilotimizdan uchar-uchar qilib maktab ta'limiga olib ketgan aziz bobojonimiz shu yerda o'tiribdilar. Qodir bobo Ahmedov. Chiroyli bitta sizdan mustaqillik arafasiga bo'lgan yangi tabriklaringizni, bolajonlarga dil izhoringizni, tarbiyachilarga esa omad va zafarlar tilashingizni so'rab qolamiz. Qani marhamat. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. Ajin tushsin, yuzlariga dog' tushsin. Har kimning ham quvvat ketib belidan qo'llariga asov bir tayoq tushsin. Iymoni pok, yuzga kirib yorug' yuz. To'ylar ko'rib yelkasidan tog' tushsin. Vajismiga so'nggi safar chog'ida farzandining qo'lidan tuproq tushsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli aziz bolajonlar, tarbiyachilar. Mana bugungi tadbirimiz yaxshi tashkil qilingan ekan. Mustaqilligimizning bayram oldidan 1-sentyabr kuni mustaqilligimiz bayram bo'ladi. Shuning uchun ham men bu bolajonlarning kelajagi buyuk. Bu bolajonlar hozir maktablarga chiqqandan keyin 5 bahoga o'qiydi. Ulardan ko'p doktor chiqish mumkin, injener chiqish mumkin, o'g'lim chiqish mumkin, doktorcha chiqish mumkin. Mana shular shu bolalarning tarafida bo'lib, bu bolalar kasal bo'lmasin, uzoq umr ko'rsinlar. Hammasi shu yoshlarimiz endi bizning kelajagimiz. Shuning uchun tashkilotchilarga katta rahmat, direktorga ham rahmat. Hamma vatan shuningkin marosimlarda qatnashish hammaga nasib qilsin. Rahmat. Rahmat, salomat bo'ling, rahmat. O'tar qancha yillar to'zoni, yulduzlar ko'z yoshini samoni, o'tar inson yaxshi yomoni, mehr qolur, muhabbat qolur. Qorachuqda porlagan o'sha, iqboliga chorlagan o'sha, dunyoni tor aylagan o'sha, mehr qolur, muhabbat qolur. Bolajonlarimiz ijrosida papuri, marhamat. Thank you.
nasip etse, ha demay, müstakilligimizni bayramını nişonlaymiz. Şunga o'zgina-gina o'rlarimiz bilan tashkil qilingan bayramda hammalarni xush ko'rdik. Rahmat kelganingiz uchun, vaqtingizni biz uchun ajratib kelganingiz uchun. Bo'llarimiz amanasilarni ko'rib juda ham hayajonda bo'lsin hammamiz ham. Rahmat. Bitta ota-onalardan birontalarga bir so'z bersak, chiroyligina bir gapirib bersalaringiz. Tonggacha bachalarimiz, qizlarimiz kiyinib, tadbirga tayyorlanib qilaymiz. O'zini shovqin bo'lishi mumkin. Huzurda. Bachalarimizga bir yaxshi nimalarni tilasalaringiz yaxshi bo'lardi. Ota-onalarni qo'llab-quvvatlayman. Ularni rivojlanishi, ana vatanparvarlik hissini, ruhiyatini burada singdirish maqsadida bachalarni ravon va chiroyligina tadbirlarga, she'rlarga, ashulalarga o'zlarining hissalarini qo'shishga tayyorlagan mana qizlarimiz. Bo'richa mana konsertimizni ko'rasizlar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Rahmat. Thank you.
Mudur aka, kattadan katta rahmat aytamiz. Ularning ishlariga omad, bog'cha, bolalariga ham omad tilayman. Katta katta o'qishlarga kirsin, institutlarga kirsin. Hammasiga kuch quvvat, omad tilayman. Rahmat. Tashkibita, mudurasi sog' bo'lsin. Rahmat, kattadan katta. Tarbiyachilarga ham rahmat, kattadan katta. Ilohim. Plastik o'tar, naqd o'tar. Sen doim qalbimdasan, qolganlar kelar ketar. Sizdan yiroqda bo'lsin hayotning qalamtirlari. Sizni ko'rib sevib qolsin butun dunyo kattirlari. Adirgullar ochdi chiroy. Adirgullar ochdi chiroy. Qara tushlari butun momoy. Momaylari ichra tanho oy, momaylari ichra tanho oy. Kampirim sen mening, mening kampirim. Momaylari ichra tanho oy, momaylari ichra tanho oy. Kampirim sen mening, mening kampirim. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy. Qara, qanday qirtoy boboy. Boboylar ichra tilmas boy, pensiya olsa bladnoy. Qo'chqorim sen mening, mening qo'chqorim. Boboylar ichra tilmas boy, pensiya olsa bladnoy. Qo'chqorim sen mening, mening qo'chqorim. Gülsanam yüzü menge bekar, azadlık sözü menge bekar. Yıldız bal gözü menge bekar, hobik sözü menge bekar. Babaylar içre tanfa ay, babaylar içre koçkar vay. Azizim sen menin, menin azizim. Sırbi bak ki zalatoy, şinati kak hastoy. Azizim sen mening, mening azizim. Butun olam nurga to'lar, sen tabassum qilganda jonim. Yo'q, yo'q, siz tabassum qilganda jonim. Yo'q, yo'q, siz tabassum qilganda bobom. Yo'q, sen. Yo'q, siz. Yer osmon men baxtliman. Gide bilada hayna hay, kara yıkatmak sen çiray. Mamaylar içre zalatoy, mamaylar içre zalatoy. Azizim sen benim, benim azizim. Babaylar içre koçkar vay, babaylar içre platnoy. Azizim sen benim, benim azizim. Thank you.
badiy maydonlarini bizga inom etgan rahbariyatiga alohida minnatdorchilik bildirgan holatda 5 tashabbus qo'shig'ini ijro etamiz.
Aziz bolajonlar, mustaqillik deb bejizga aytilmagan. Mustaqillik, erkinlik, ozodlikdir. Haqiqatan ham shunday yurt, shunday vatanda yashayapmiz, shukronalik bildiraylik. Umr o'tib borar misol karvon. Tegrasida goh qish, goh bahordir. Uni asragaydir odil nigohbon, karvonning sohibi parvardigordir. Kerilmang, kerilmang sizniki emas bu jahon. Xoh, xoqon bo'ling, xoh bo'ling sulton. Berganini olmoq o'ziga oson, jahonning sohibi parvardigordir. O'kinmang kuningiz o'tgay har qalay. Sizdan da harimlar bordir bir tanay. Shukr deng, shukr deng, shukr aylanay. Zamonning sohibi parvardigordir. Shukrona keltiramiz, shunday yurtda yashayapmiz. Va sizlarga va bizga tabrik aytish uchun, davramizni yakunlash uchun, o'zlarining fikr mulohazalarini bildirish uchun eng bir mehribon ustozlarimizdan minglab shogirdlarni yetishtirib chiqargan ustozimiz Qalandar Qalandarovaga, Muborak opaga so'z navbatini beramiz. Chiroyli bir fikrlarni, e'tirozlarni aytishsa, tanqid kelajak mevasi. Marhamat ustoz. Ustoz. Peshonangning chiziqlariga. Telba hayotimni o'rab yashadim. Nigoron termolgan nigohlaringga shirin azobimni bo'yab yashadim. Ay, seni qaylardan olayim ustoz? Bulutdanmi yoki quyosh nuridan? Bildim seni qaydan topishni bugun. Seni izlagayman dengiz duridan. Assalomu alaykum ustoz. Qadamingizga hasanotlar bo'lsin. Ana endi mustaqilligimizga shukronalar aytib, o'zingizning dil so'zlaringizni mana shu jamoaga bo'lgan tilaklaringizni aytsangiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlar. Mana ko'rdingizlarki 8-chi sonli maktabgacha ta'lim muassasasining juda yaxshi tadbirini endi ozgina kechikib bo'lsa ham kelib mazza qilib tomosha qildim. Qanday iqtidorli bolalar, qanday yaxshi shogirdlarni yetkazdingizlar. Ustozlarning hammasiga rahmat deb kuch-quvvat tilayman. O'tirganlar hammalaringizni yaqinlashib kelayotgan sevimli bayramimiz, orziqib kutgan bayramimiz, mustaqillik bayrami bilan chin dildan qutlayman. Sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik hammalaringizning oilalaringizga qutlu baraka tilayman. Ilohim mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Qizimizning ham ilohim hujjatlariga baraka bersin. Bir necha davrlarda ko'rib mana yuqori ro'yxatlarga erishgan tumanimizdagi eng yaxshi suxandon deb nom olgan shu bilan tabriklayman buni ham. Ilohim yana ijodlariga baraka bersin. Shunday bayramlarning har bittasini yana shunday yaxshi tantanalar bilan nishonlash hammalaringizga nasib qilsin. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Rahmat ustoz. Boringizga shukr. Sizlarning izingizni bersin mana shunday shogirdlarga. Salomat bo'ling. Yerlar yangrasin. Kuy jaranglasin. Havoni to'ldirsin quvnoq sadolar. Ming xil maqom ila kabutar yangrab. Endi o'ynasin. Aziz bolalar, marhamat. Xush kelibsiz barchangizni davraga raqsga taklif qilamiz. Don't fly too high.
to keep the mountain sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world but keep the sky on your mind. Sky on your mind.